larımızı kütü alışlık meselesi hakkında ben iltimas kıyken bulardım. Şu kütü alıyken yakınlar, yani bu cöyge kıyken atahan, anahanların, akü ülke yakınlarını kütü alıyken dostlar sizlerge ben bir müracaat kıyken bulardım. Şu kütü alışlığı da uzun meyarıdan aşırmastan, yani dabdabavozlikka e'tibor bermasdan ba'zi bir holatlarda bunu to'g'ri tushunishimiz kerak. Ba'zi bir holatlarda xuddiki bir kim o'zarga o'xshaydigan ma'no bo'lib ketib qolyapti. To'g'ri, bu xursandchilik, buni hech kim inkor qila olmaydi. Bu juda katta xursandchilik. Ya'ni oilamizdan bir yaqin insonni hajga borishi, umraga borishi xursandchilik. Lekin bu xursandchilikda o'sha shariatni tarozisidan chetga chiqmagan holatda, andozasidan chetga chiqmagan holatda qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz bu ishimiz bilan qo'li yupqa moddiy tomondan qiynalgan insonlar bu holatimizni ko'rib dili ranjimasligi kerak. Musulmonda odobi farzandi yo'qda oldida farzandlari haqida gapirmaydi. Puli yo'qda oldida puli haqida, boyligi haqida gapirmaydi. Ota-onasi yo'qda oldida ota-onasi haqida gapirmaydi, sabab ularni ko'ngillarini ehtiyot qiladi. Xuddi shu o'zimiz gapirgan gapga amal qilish maqsadida inshaalloh bor vaqt o'sha o'zimiz oila bilan ko'rishib, inshaalloh men buni tayyorlab aytib qo'ydim. Balkim 30 oilaga, balkim 50 ta oilaga, endi Alloh qodir qilganicha inshaalloh hamma xarajatlarni ichida qilib tayyorlab qo'yinglar. 30 40 50 tane komplekt dedim. Bor vaqt inshaalloh shu borgan kunim o'zim yetimlar, kasallar, bemorlar, yosh ulug'lar, shundaylarni inshaalloh xonadonlariga ziyoratga borish niyatim bor. Va o'sha borganimizdan keyin bir haftalab mehmon kuzatadigan xarajatlarimizni shu insonlarga olib kirib tarqatishlik niyat bor. İnşallah 23. günü bu şanbe günüge doğru gelirken o şu şanbe günü barın yani 9-10'larda üyde bulsak ertabilen git peşin geçe inşallah bu yaş uluğlar şu konu kuşunu yar buralar bimarlar şu kem temellen geç şimdi ailelerde haber alıp ularda dualarını organımızdan keyin inşallah ziyaretçilerimiz bilen o'sha Toshloq tumanimizda Sadda degan joyda bilasizlar Burhoniddin Marg'iloniy nomli masjidimiz bor. Avvalgi xizmat qilgan joyimiz. O'sha joyga peshinga kiramiz. Inshaalloh ziyoratchilar bilan o'sha joyda peshinni ko'rishamiz, xudo xohlasa. Chunki har bir inson gapirgan gapiga o'zi amal qilishi kerak. Men buni e'lon qilishligim, men mana bundoq qilyapman demoqchi emasman, faqat balki sizlarni shu narsaga chaqirmoqchiman, borganlar va kutib olayotganlarni va shu bilan birga o'zim gapirgan gapga amal qilish niyat bor inshaalloh, xudo xohlasa. Inshaalloh ziyoratchilar bilan 23 kuni Alloh salomat qilsa, mana shu 23 iyulni shanba kuni Toshloq tuman, Farg'ona viloyat Toshloq tumanidagi Burhoniddin Marg'iloniy nomli Sadda fuqarolar yig'inda joylashgan masjidda peshin namozida ziyoratchilar bilan ko'rishamiz inshaalloh. Shu ziyoratimiz ziyorat bo'ladi inshaalloh. Sog' bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin. Xursandchilikda shu kuni peshinda o'sha joyda masjidda ko'rish nasib qilsin. Bizi bu murojaatimizni inshaalloh yori do'stlarimiz, qalbida iymoni bor odam chiroyli qabul qiladi, balki xursand bo'ladi, chunki haqiqatan ham har birimiz shunaqangi safarlarda kelgandan keyin o'zimizni yaqin 10-15 ta qarindosh aka-uka xonadonda o'tirib qolgan narsalarni shu muhtoj odamlarga bersak maqsadga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Biz shuni amalda bajarmoqchimiz. Alloh o'zi oson qilsin, Alloh amallarimizni qabul qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.